Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Xudo xolosa Buxoro viloyatiga Xunja mototsiklimiz dastlabki qilib olib keldik. O'sha kreditga oldi. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Davlat xizmatlaridan ключ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazib beramiz. Vilkalar 60lik vilka, radiatorlar, panejni pavshinalari bor do'stlar, motor 200 kubalik motor. Tormozlar ciddi holatda. Oldi ko'rinish holati. Magnitofonlarigacha bor. Bakka 18 ta benzin ketadi do'stlar. Kuzovi 1.40 ga 2 metrlik kuzov. 1,5 tonna yuk oladigan Xunja mototsiklimiz. Naqd pul, kredit, pensiya asosida qilib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Qallarol tumanida joylashgan. O'sha kredit asosida yetkazib berdik. Ortiq ko'rinish holati zapas balonlarigacha bor. Tushunmagan joylar bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar do'stlar. O'zbekiston bo'ylab 8larda qabul qilamiz. Dastavkalarimiz bepul. Dastavka qilib yetkazib beramiz. Buxoro viloyatiga dastavka qilib olib keldik. 34 million so'mga kreditga oldi. Dastavka bepul. Bunga damkrat, kluch qo'shib beriladigan narsalari mana damkrat, kluch, o'zini mayda kluchchasi, kaska qo'shib beriladi. Amaki ma'qul keldimi sizga? Hamma narsasi ishlab turibdi, ko'rdingiz. Ma'qul keldimi sizga? Yaxshi kunlarga xizmat qilsin aka. Xo'p. Sizlar xo'p bo'linglar.